birdan o'ngacha bo'lgan raqamlarni yig'indisini sonlarni yig'indisini hisoblaydigan dastur tuzib ko'raylik demak bu yerda har bitta raqamni biror o'zgaruvchiga qo'shib chiqishim kerak bo'ladi bir pilus ikki plyus uch plyus to'rt plyus besh plyus olti plyus yetti plyus sakkiz plyus to'qqiz plyus o'n endi natijani ekranga chiqaramiz rit a ah. e natijani ko'radigan bo'lsak ellik besh soni hosil bo'ldi agarda yuzgacha bo'lgan sonlar yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak yoki minggacha bo'lgan sonlar yig'indisini hisoblaydigan bo'lsak buni albatta yozishga juda judayam ko'p vaqt ketadi kodimizning o'zi va keyinchalik uni o'zgartirish ham juda judayam qiyin bo'ladi shuning uchun bir xil bir biriga o'xshash qadamlarni bajarish uchun sikl tushunchasi kiritilgan keling mana shu masalani sikllar yordamida yechib ko'ramiz buning uchun for siklidan foydalanamiz va birinchi qadamda ayni dastlabki qiymatini berishimiz kerak bo'ladi ya'ni i o'zgaruvchimiz bu demak e, siklni qadamlarini sanash uchun kerak bo'ladi bizga va bu chegarani ko'rsatishimiz kerak bo'ladi demak iy nechigacha borishi mumkin demak bizda de o'ngacha olishimiz kerak va i plus plyus belgisini qo'yaman ya'ni bu iyni har bir siklni har bir qadamida qiymatini bittaga oshirib ketishini aytib o'tamiz keling buni konsolga chiqarib ko'ramiz a qiymatini o'zini va ayni har bir siklda qanday o'zgarishini ko'rib borishimiz mumkin demak dasturni ishga tushiramiz Xo'p. konsolni ochadigan bo'lsak mana demak bu yerda mana 1 dan 10 gacha bo'lgan sonlarni ekranga birma bir chop etgan ya'ni hozirgi siklimiz o'n marta bajarilgan ya'ni birinchi qadam ikkinchi qadam uchinchi qadam va hokazo o'ninchi qadamlarda bajarilgan o'n marta ana endi biz xuddi shu sonlarni ya'ni aylarni ayni qiymatlarini yig'indisini hisoblashimiz kerak bo'ladi buning uchun demak dastavval s yig'indi belgilab olaylikva s teng nol deb dastlabki qiymatini e'lon qilib qo'yamiz va s ga ayni har bir qadamda qo'shib ketishimiz kerak bo'ladi va bu yerga s qiymatini chop etamiz demak natijani ko'radigan bo'lsak demak ellik besh qiymatini hosil qildik ya'ni bu yerda xotirada s o'zgaruvchiga nol qiymat qabul qilib olyapmiz va har bir siklni har bir qadamida demak ayni qiymatini esga qo'shib ketaveramiz mana birinchi qadamda keling shuni ham ko'rib borishimiz uchun konsol log qilib esni demak ekranga chiqarib ko'ramiz har bir qadamini tekshirib ko'ramiz i тең s в s тең s demak mana konsoldan ko'radigan bo'lsak i birga teng bo'lganda sni qiymatimiz birga teng bo'ldi i siklimizni qiymati ikkiga teng bo'ladigan bo'lganda s qiymati uch bo'ldi ya'ni avvalgi bir qiymatga ikki qiymatni qo'shib koamiz shunda es uchga teng bo'ladi va avvalgi esni qiymatiga keyingi ke ayni a ay, uch bo'lgan qiymatini qo'shadigan bo'lsak olti hosil bo'ladi v xuddi shunday oltiga to'rt o'n o'nga besh o'n besh o'n beshga olti yigirma bir mana shunday de qilib demak ellik besh soni hosil bo'ldi ana endi buni biz osonlikcha yuzgacha bo'lgan sonlarni yig'indisini ham chiqarishimiz mumkin mana agar buni chiqarib ko'radigan bo'lsak mana besh ming ellik soni hosil bo'ldi yoki keling birdan yuzgacha bo'lgan sonlarni teskari tartibda chop etadigan bo'lsak unda qanday bo'ladi demak ani dastlabki qiymati yuzga teng bo'ladi va ay birgacha davom etadi qachonki bidan kichik yoki teng bo'lsagina sikl to'xtatish kerak ya'ni bu yerda e'tibor bering bu demak ayni dastlabki qadam ya'ni qiymatni o'zlashtirish buyrug'i yozilishi kerak bu yerga ikkinchi amalimiz esa demak bu mantiqiy amal bo'lishi kerak ya'ni bu rost yoki yolg'on qabul qiladigan bo'ling qiymat bo'lishi kerak ya'ni agarda rost qiymat bo'ladigan bo'lsa har bir qadamda buni tekshirib ko'radi sikl agar rost qiymat bo'ladigan bo'lsa vazifalarni bajaradi va agar yolg'on qiymat bo'ladigan bo'lsa sikldan chiqib ketadi va keyingi vazifalarni bajarishga kirishadi shuning uchun bu yerga har doim demak siklni oxiri bor e, bo'lgan qiymat kiritishimiz kerak bo'ladi agarda biz mana bunday qiymatni qo'yib qo'yadigan bo'lsak unda bu yerda siklimiz bajarilmaydi ya'ni o'zi ayni dastlabki qiymatidanoq ayni qiymati yuzga teng bo'ladi birdan esa har doim kichik bo'ladi mana tekshiradigan bo'lsak mana nol qiymatda turibdi va hech qanday sikl qadami bajarilmadi va agar biz buni nol deb oladigan bo'lsak va bu yerga minus minus yozadigan bo'lsak ya'ni ayni qiymatini minusga qarab yuboradigan bo'lsak unda bizni siklimiz hech qachon to'xtamaydi mana hali ham yani bajarilishda işte, davom etmoqda bu demak cheksiz sikl deyiladi ya'ni u minusga qarab manfiyga qarab yurib ketyapti siklimiz qadamlari lekin hech qachon birga yaqinlashmaydi bu qadamimiz shuning uchun bu cheksiz sikl deyiladi va hech qachon to'xtamaydi bu sikl yoki shunchaki tro qiymat yozib qo'ysak ham demak bu to'xtamas siklga aylanadi bu siklimiz ham demak to'xtamaydi bu siklimiz ham mana to'xtamasdan bajarilmoqda ana endi keling biz yuzdan birgacha bo'lgan sonlarni demak teskari tartibda chop etib ko'raylik i birdan katta yoki teng bo'lganda bajarilsin qachonki birdan birga teng yoki birdan kichik bo'lganda ish to'xtatilsin va ayni qadamlarini bittaga kamaytirib ketaveramiz dasturni ishga tushiramiz demak mana boya birdan yuzgacha bo'lgan sonlarni yig'indisi kelib chiqdi faqat biz endi teskarisi tartibda uni qo'shib chiqyapmiz mana teskari tartibda yuz to'qson to'qqiz to'qson sakkiz to'qson yetti va hokazo mana bir bo'lganda a birga teng bo'lganda demak ishini to'xtatmoqda bundan tashqari qadamlarini rasional sonlarda ya'ni kassil sonlarda ham bajarishimiz mumkin e, masalan keling biz birdan ikkigacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblashimiz kerak bo'lsin birdan demak ikkigacha bo'lgan sonlarni yig'indisini hisoblashimiz kerak bo'lsa a ga har safar demak ya'ni bir qadamda bajarib ko'ramiz nol butun bir qadamni bajaradigan bo'lsak ana endi natijani tekshirib ko'ramiz ana demak bir bir butun bir bir butun ikki bir butun uch bir butun to'rt va hokazo mana shunaqa qiymatlarga ega bo'ldik demak a o'zgaruvchimizni dastlabki qadamini ham demak shartlarini ham va uning qadamlarni oshib borishini ham ixtiyoriy ravishda kiritishimiz mumkin demak faqatgina o'zimizni demak vazifamizdan kelib chiqib ixtiyoriy shartlarni qo'yishimiz mumkin albatta bu yerda cheksiz sikl bo'lib qolmasligini ham ta'minlashimiz kerak bo'ladi yo'qsa dasturimiz boyagidek demak qotishlarga uchrashi mumkin